Dunyoviy mashhur asar Yigit degan shundoq bo'lsa. Avtori Ehson Abdulquddus, Misr. 5-bob. İbrahim oshxonadan chiqdi. Uning chiroyi o'zgarib ketgan. Qopoqlari yuragiga o'xshashla titrab turardi. U ansizlik chiqib turgan ko'zlarini savol tariqasida hammalarga tikdi. İbrahim uydagilarning qanday qilishi to'g'riliq o'zi bilan maslahatlashishini kutdi. Onun Abdulhamdining qandaq odamligi, axloqi, xarakterining qandaqligi, o'zini soqchiga ma'lum qiladigan, qilmaydiganligini bilgisi keladi. İbrahim ulardan ikki eg'iz til ahonat bo'lsa-mu mayli, gap anglashga taqassa edi. U balki ko'nglidagi g'ashlik va ansizlikni yo'q qiladigan gapni yoki zehnini ochadigan gapni anglasa, ko'nglidagi andisha sarosima yo'qolib ketgan bo'ladi-da. Afsus, huduqib nima qilarini bilmay qolgan uydagi bir oila kishilar yog'ochdek qetib o'ltiradi. Ular asta o'ziga kelganda, go'yo bu ishning qurboni shudek, uningdan andisha qilayotgandek, hammasining ko'zi bovoyga tikildi. Bovoy undimidi. Hech kimga, hatto İbrahimga qaramasdan eg'ir, g'arg'in qadamlarini yo'tkab, hujrasiga qarab mangdi. Mo'maymi uning kaynidan mangdi. Mo'mayning ko'zlarida ansizlik, titrab turgan putlari semiz badanini orolna ko'tarib turgandek edi. Samiya burilib İbrahimga tikildi. Uning ko'zlarida g'azab chaqnaydi. U İbrahimga kelishtirib bir qachat selib, ondan yoqsidan tutqancha uydan chiqarib etadigandak alpozda edi. U ching dasab hujrasiga kirib eshikni gup qilib yopdi. Naval beshini ko'tarib İbrahimga qaradi. Uning ko'zlaridan ich og'ritish, kechirim so'rash alomatlari chiqib turardi. U hadisi uchun, bir navra akisi uchun İbrahimni tutmoqchi bo'lgan hukumat har xil qiyinchiliklarni tug'dirib, uni qiynayotgan Misr uchun uningdan kechirim so'rayotgandek qiladi. U gap qilishga tamshilib, lablarini midirlatdi-yu, nima deyishni bilmay to'xtab qoldi. Naval İbrahimning tatirib ketgan chiroyini, titrayotgan qopoqlarini ko'rib, o'ylab qo'ygan gaplarini unutib qoldi. U gapning o'rniga kulimsirash bilan İbrahimga ilhom berib, uning dil xastaligini yeniklatmoqchi bo'ldi. Ammo buni muqamlashtira olmay, beshini sangilatdi-da, İbrahimdan ayrilg'usi kelmagandek, uning yordam so'rashini kutayotgandek ko'zlariga g'illida yosh oldi va asta minib hadisining orqasidan hujrasiga kirib ketdi. Koridorda İbrahim bilan Muhitla qoldi. İbrahim gap qilmoqchi bo'lib edi, Muhit boshqa yoqqa qarab olib, odati bo'yicha ko'zoynagini besib qo'yib, hujrasiga qarab mangdi. Uning bug'doy o'ng chiroyi tutilgan edi. İbrahim uningga voqirvatkili tas qoldi. U bundoq jimjitlikqa, bundoq qo'rqinchoqlikqa chiday olmadi. Ular hozir tutib meyit chiqarayotgani yo'q-ku. Saqchimi kelgan ish yo'q. Abdulhamdi uni ko'rib qolgandikin hammaylan o'ltirib qanday qilish kerakligini maslahatlashsa, ayni chog'da u yo'ldoshlari bilan yig'in ichib maxfiy o'ltirish planini tuzib chiqqanga o'xshash kengashib bir chorani tepib chiqsa bo'lmaydimi? Vaziyat odamning ko'ngliga baxmaydi. Qo'rqib o'ltiradigan, pushaymon qiladigan andishiga vaqt yo'q. O'ylash kerak. Qo'lini obdan ishlatib o'ylash kerak. Hozirgi ahvolni muloyiza qilib biror tadbir tepish lozim. İbrahim bu oiladagilarning sukut qilishidan o'ziga unsiz holda bir talab qo'yayotganligini sezdi. Demak, ular uni bu uydan darhol chiqib ketgan. Biz sen tepib bergan ovorchilikdan ozod bo'layli, da'vatidi. Mana bu bovoyning, mo'moyning, butun oiladagilarning, hatto Navalning talabi. U bu oiladan ketadi. Bu aileden derhal ketidi. Tapancasını ilip ketidi. İbrahim Muhitning orqasidan hujraga kirib ketib etib, xiyolga patdi. Türmeden qaşqandan buyan pat-pat paydo bo'ladigan qo'rqinchini yengdi. İxtiyorsiz o'z-o'ziga men chiqib ketsam, bu oiladagilarni qutuldirib bexatar qolamdiman deb savol qo'yib, uningga javob izladi. O'zi chiqib ketgandan keyin bularning taqdirining qandoq bo'ladiganligini tasavvur qildi.
Nurg'un gumonlardan xoli bo'lolmadi. Bu gumonlardan xalos bo'lib, bir fikrga kelish uchun qattiq bosh qotirdi. Xuddi matematika masalalarini ishlaganga o'xshash, o'zi savol qo'yib, o'zi javob berdi. Biz Abdul Hamdini saqchiga ma'lum qiladi debmi faraz qilayli. Shundaqda u meni hozirla berib ma'lum qilarmi? Balki Abdul Hamdi saqchilarning tog'isini tutib ketishini xohlamas. Mayli, u har qancha rezil, paskash bo'lgan taqdirdimi, tog'isi bilan bir navra ini sing'illarini saqchiga tutib bermas. Uning ustiga Samiyani olaman deb yurgan odam turuqliq. Samiyaning oldida uncha rezillik qilmas. Balki u mening chiqishimni saqlayotgandi. Ehtimol chiqsamla orqamga tushishi, ondan in'om elish uchun mening qayerda ekanligimni saqchiga ma'lum qilishi mumkin. Saqchilar uni so'roq qilsa, u bardoshlik berolmaydi. Bundaq nakes yoshlarning irodasi ojiz bo'ladi. Kishilar undaqlarning och ko'zligidan foydalanib, ularga nihoyat o'ng'ayla ta'sir ko'rsatalaydi. Saqchilar uning og'zidan hamma ishni, mening bu uyda yo'shirganligimni bilib olaydi. Ondan ular bovay bilan o'g'lini tutib ketadi. Qarg'anda Abdulhamdini maqsadiga yetkazmaslik uchun bu uydan chiqmasam, onunğa saqchiga ma'lum qilish fursatini bermasam bo'g'idek. Men bu oiladagilar bilan birga bo'lsam, bu yerdan chiqib ketmasam, bular xavfdan qutulib qolgudek. Bu xiyoldan Ibrohim yeniklashdi. Uydan chiqib ketmas bo'ldi. Boradigan boshqa uymi yo'q edi. Bu xiyolini uydagilarga aytib, ularni shu fikrga keltirmoqchi bo'ldi. Biroq bu fikr ularning qallasidan o'tami? İbrahim burilib muhitga qaradi. İmkon va tamkinlik bilan: "Seningcha bir navra akang meni ko'rib qoldimi?" dedi. "Meningcha ko'rdi", dedi muhit kitob varaqlab o'ltirib. İbrahim do'stidagi jiddiylikni yo'q qilish uchun kulimsirgan holda: "Seningcha u meni ma'lum qilib qo'yarmi?" dedi. "Rostini aytsam bilmayman", deb javob berdi muhit betoqat bo'lib. "Seningcha u ashundoq nomardlik qilib saqchiga ma'lum qilarmi?" deb so'radi İbrahim do'stining diqqatini kitobdan ayirish uchun ovozni sal ko'tarib. Muhit beshini ko'tardi. Ixtiyorsiz terikkan holda javob berdi: "Uning nomardligini demayli qo'ying. U munofiq neshi chekadi. O'rta maktabda 3 yil sinfda qolgan. Keyin bir shirkatga ishga kirib oldi. Onun qandaq turmush kechirdiganligini, qayerdan pul topadiganligini hech kim bilmaydi." İbrahim muloyimlik bilan: "Anglashimcha u Samiyani olaman deb yurimish-ku", dedi. Muhit ahonatga uchirgandek ochiq aralash hayronlik bilan İbrahimga qarab qo'ydi. İbrahim shu an kechirim so'ragandek tushundirdi. Naval shundoq deydi. Muhit gap qilmay kitobga qaradi va bir pasdan keyin: "U bultur Samiyaga taklif qo'ygan, ammo uni hech qaysimiz yoqtirmaymiz", dedi. Ondan beshini ko'tarib, bu suhbatni oxirlashtirg'isi kelgandek ochiq aralash so'zlab ketdi. İbrahim: "Gapimga quloq soling. To'g'ri, Abdulhamdi mening bir navra akam, ammo uningdan hech qaysimiz xotirjam emas. Uningga hech kim ishonmaydi. Chunki uning eski, benomus odam ekanligini hammamiz bilamiz." İbrahim do'stini oyab o'ltirmayla so'radi: "Seningcha hozir biz qanday qilsak bo'ladi?" Muhit: "Birla amal bor, uni senmi bilasan", degandek İbrahimga ma'nili qarab qo'yib: "Gapning rostini aytsam, o'zingiz biling", dedi. "Seningcha men bu uydan hozirla ketsam bo'larmi?" dedi İbrahim o'ylangan holda. "Undaqda nega borasiz?" dedi Muhit birdan-bir hal qilg'ish amal mushidek bo'sh ovoz bilan. "Men qayaga borsam bo'laverdi, ammo sizlarga ish tepib bermasamla bo'ladi-ku." Muhit gap qilmadi. "Seningcha Abdulhamdi 5000 fond sterlingni deb o'z tog'isini, bir navra ini sing'illarini sotarmi?" dedi İbrahim yana. "U yerim riyol uchunmi bizni setib etadi?" dedi Muhit zarda bilan. "Meningcha undaq emas", dedi İbrahim ishonchli talaffuz bilan. Muhit beshini ko'tardi. İbrahim nima uchun bir navra akamni oqlaydigandi deb hayron bo'ldi. "Nima shundaq deysiz?" İbrahim xuddi bo'lg'usi ishlar o'ziga nihoyatda aniqdek so'zlashga boshladi.
Abdulhamdidek odamlar doim o'zlarini aqlli hisoblashadi. U qilmishini sizlardan yoshirib qilish uchun faqat menila sotadi. Hargiz sizlarni ma'lum qilmaydi. Menila ma'lum qiladi. Bizni qanday qiladi? Deb so'radi Muhit Ibrohimning maqsadini tushunmay. Ibrohim fikrini tushundirdi. Biz Abdulhamdining meni ko'rib qolganligini bildik. U hozir mening uydan chiqishimni saqlab turyotdi. Men chiqsamla u orqamga tushidi. Mening nega boradiganligimni bilib oldi-da, saqchilarga "Men hozir ko'chada Ibrohimni ko'rib qoldim va nadaligini bilib oldim" deb meni ma'lum qildi. Ammo hargiz sizlarni chaqmaydi. Muhit xuddi xiyoliga keltirib baxmagan bir ishni bilgandek beshini sangilitib o'yg'ib patdi. İbrahim gepini davamlaştırdı. Agar mening gepimga ishonmasang, ko'chaga chiqib baq. Bağlashimanki uni ko'chaning do'qmishida uchirtsa. Muhit bir ishini bir ishonmay so'radi. Agar siz bu uydan chiqmasangiz, Abdulhamdi qanday qiladi? İbrahim Muhitning fikri chechilib ketishidan andisha qilib, u meni cho'qim kutib chiqadi deb saqlab turdi. Agar men bugun chiqmasam, u ertagacha saqlaydi, dedi. Bu gepingiz o'rinliq. Undaqda siz bu yerda turaversangiz, Abdulhamdi bizni ma'lum qilolmaydi ekanda, dedi Muhit o'yga patgan holda. Men o'zimnila ko'zda tutqinim yo'q. Sizlarning g'eminglarni qilyapman. Agar Abdulhamdi meni ma'lum qilsa, saqchilar yipidan yengnisigacha surishti qilib, oxirida mening sizlarning uyda yoshirganligimni bilmay qo'ymaydi, dedi Ibrohim. Qo'rqimdan Muhitning yuzidagi go'shlar tortishib ketdi. Əmsə qandaq qılımız? Mən hazır saqçılardanla emas, Abdulhamdidinmi özümni chetga ilishim kerak. Mən öydən chiqqanda u ko'rmasligi, orqamga kirib olmaslik kerak, dedi İbrahim temkinlik bilan. Muhit qo'shimisini turib chunqur xayolga patdi. Birozdan keyin yelingan ohangda: "Meningcha siz bugun kecha ketmang. Bir necha kun turib turayli. Abdulhamdi saqlab zerikkanda bir nima deyishayli", dedi. İbrahim kulib qo'ydi. U maqsadiga yetgan edi. Oxir jiddiy talaffuzda: "Men ata cho'qim ketmasam bo'lmaydi. Muhimi sen ata maktabda Fahmi Abdul Azizni uchratsang, uningga biz kelishgan so'zni degin. Sen kelib, yarim soatdan keyin men chiqib ketay", dedi. Muhit shundoq bo'lsa-di deb o'ylab xushal bo'ldi. "Meningcha dadang meni bugun kecha qo'ndirami?" dedi İbrahim. "Yaxshisi hozir chatiqimiz bo'lmasin. U sizni qo'g'lib etmaydi. Zuhurliq yeydigan chaqda men uning ko'nglini tindirib qo'yay", dedi Muhit ishonch bilan. Do'stlar yana jim bo'lishdi. Butun oila jimjitlikqa cho'mgan bilan hammalarning ko'ngli oromida emas edi. Mo'may yotqusi kelmay karvatda badashqan qurib o'ltiratdi. Bovay Mo'mayga orqasini qilib yenicha yotatdi, ammo ko'z yummagan edi. "Dadasi, qanday qilamiz?" dedi Mo'may pichirlab. Bovay o'z-o'ziga gap qilayotgandek javob berdi. "Rostini aytsam, tahiya, menmi bilmayapman. Men Abdulhamdidan xotirjam bo'lolmayapman", dedi Mo'may beshini tutib. "Xudoyim saqla", dedi Bovay yuragi qisilib chunqur tortib. "Rostini aytsam, İbrahim efendi boshqa bir yerni topsa bo'ladi. U bizdan andisha qilmaganmidi? O'zini o'ylasa bo'ladi", dedi Mo'may ziddiyat ichida qolgandek orisaldiliq bilan. "U nima qilsa qilmamdi, turamdi, ketamdi, men bir narsa demayman, boshqa kelganni ko'ramiz", dedi Bovay. "Hammani Qodir Allohga qo'ydik, Xudoyim saqla", dedi Mo'may va putlarini uzun sunib tomga qarab yotdi. Kallasida xilma-xil soylar paydo bo'ldi. Keyin bu soylar jin shayotinlar siyoqida ko'rindi. U jinlarni ko'rmaychi deb ko'zini yumib olgan bo'lsa-mu, ular ko'payib ketdi. U darhol ko'zini ichib o'rildi-da erini quchoqlab olib: "Dadasi, men qo'rqyapman", dedi. Bovay Mo'mayning qo'llarini muloyimlik bilan boshqana besib qo'yib: "Tahiya, qo'rqmag'in. Alloh bizga yor bo'ladi", dedi. "Xudoyim, nemishqimi İbrahimni bizninkiga akilib qo'ygandi? Biz azaldan bundoq yurak soda bo'ladigan ishni qilib
Бақмаған едік-қо, dedi Момай titrab turib. Бовай xotini tarafga o'rilib. Mening nimani xiyol qilganimni bilamsa? Men agar Ibrohim o'g'lim bo'lgan bo'lsa, men qanday qilatdim deganni o'yladim, dedi. Dadisi, undaq shum eg'izlik qilmasila, dedi Momay oldirab tinab. Mundaqcha aytganda, agar Muhit turmadan qochib chiqib, Ibrohimlarning uyiga berib, yo'shirinib olay desa, uning dadisi qanday qilgan bo'ladi? Bovay gapini davom qilaverdi. Sizlar Abdulhamdi nemish tapa deganni o'ylamaydilar, ha? U beshimizga bir balo bo'ldi. Shu tapda saqchilar kelib qolamikin deb qo'rqib o'zimni yo'qitib qo'yapman, deb erini qo'ydi Momay. Bovay muңlangan holda so'zladi. Gap mening Abdulhamdini o'ylamaganligimda emas, o'ylab natija chiqara olmayotganligimda. Baya Ibrohimga bu uydan keting demoqchi bo'lgan edim, ammo og'zimdan chiqara olmadim. Chunki men uningga uyimizda turing deb qo'yganda, boshdalar uni uyimizda turg'izmasaqmi bo'lgan ekan, endi bo'lmay qoldi. Hammaga chidamaqdan boshqa amal yo'q. Agar bizni Abdulhamdi baloga tiqadigan bo'lsa, Ibrohimmi o'xshashla baloga tiqiladi. Endi hammani Xudoga topshirib, boshqa kelganni ko'rayli. Tahiya, qo'rqmag'in. Qandaqli bo'lsin, Abdulhamdi jiyan bolamiz. O'zi eski bo'lsa-mu, ota-onasi yaxshi. Ibrohimmi yaxshi oilaning bolasi. Bir azamat. Sen azaldan qaysar eding-ku. Hargiz qo'rqma. Bovay bu so'zlarni ko'nglini ovundirish uchun qilyotdi. Chunki bo'lg'usi ishlar oiladagi majburiyatdi, mard, haqqoniy odamiylik burchi oldida u tashvishga tushgan edi. Saproyi o'rlagan edi. Shundaqla yana nima qilarini bilmay qilyotdi. Momay beshini uning ko'krigiga qo'yib yig'ilibdi. Yig'ilgan faqat Momayla emas, yondagi uyda Navalmo un chiqarmay yig'layotdi. Chochlari yostiqqa xuddi qorliq yog'liqdek yeyilib turardi. Samiya xiligicha yig'ilmay deb o'zini tutib oldi. Singlisiga bo'lgan ich og'ritish va andishisini yoshirib, inchika ovoz bilan "Aytqinaqini, nimancha yig'laysa?" dedi. "Bu nohaqchilik hada, nohaqchilik", dedi Naval xuddi chechini yulib etdigandek changallab turib. "Nima nohaqchilik?" so'radi hadisi taqatsizlanib. Uningga hamma ishda nohaqchilik bo'lyotdi. Uning gunohi nima hamdi? Naval hadisiga qarabmi qo'ymay javob berdi. "U deganing kim?" Samiya singlisining kimni tavaqqiligini tushunmagan bo'lib olib so'radi. "Ibrohim", Navalning ovozi tushida jo'ligandek chiqdi. "To'g'ri, uning gunohi bor, ammo biz nima gunoh qildik?" dedi Samiya. Uning Ibrohimni tilga olganligiga ochchig'i kelgandek. Naval hadisiga qarab qo'ydi-da, yostiqni mushlab turib dedi. "Uning gunohi yo'q. Hukumatdagi uningga xotira munori tiklisi bo'ladi. U degan qahramon. U Angliya g'olchisidan birini o'ltiribdi. Mol dunyo yoki jinoyat o'tkazish uchun emas, balki vatan uchun odam o'ltirdi." Samiya jim bo'lib qoldi. Ammo singlisining ko'zlaridan ko'ngildagini bilmoqchi bo'lgandek uningga tikildi. Ondan zanglik qilgandek, "Mundaq degin, demak, odam o'ltirgan ish yo'q ekan. Undaqda bizda yaxshi niyatlik yalmavuz chiqibdi-da", dedi. Naval o'rilib dum yetib oldi. Yostiqining ikki beshini tutib aranlab. Qiyofatiga qarab uni to'g'ri o'ltiribdi desimi hech kim ishonmaydi. U shundoq salobetlik, adablik ham tortinchoq. Meni ko'zimi izo tortib ketadi, dedi. Samiya singlisini sagaklashtirmoqchi bo'lgandek. Uning ko'zlaridan odamning qo'qqisi keladi. "Tova, sen uning ko'ziga diqqat qilmadingmi?" dedi. Uning ko'zi rost. Men uning ko'zini ko'rdim, dedi Naval o'ngdisiga yetib to'g'risiga tikilgan holda. Samiyaning ochchig'i keldi. Ammo ochchiqini ichiga yutib, kalpukini tishildida singlisining belikini silkib, "Naval, menga qarag'ina. Chiroyingga bir qarab boqay", dedi. Naval tush ko'rayotgandek yotatdi.
u xo'sh yoqmagandek hadisiga qaradi. Samiya uningga tikilib ochchig'i bilan: "Oqshomdan beri uni ko'rar ko'zim qolmadi. Sen yengillik qilib o'zingni toza bilolmayotsan. Aytqina, bu zodi nima gap?" dedi. "Sening chatiqing bo'lmasin", dedi Naval boshqa yoqqa qarab so'g'uqqina. "Chatig'im bor. Unutib qolmag'in, u degan o'limga hukm qilingan istiqbolsiz odam", deb vaqirdi Samiya. Naval xuddi hara chaqqandek saskinib ketdi. Derizadan tushgan g'uva oy nurida Navalning ko'zlari chaqnab ketdi. "Sen bundaq dema, bilib qo'y, yana shundaq deyishingga yo'l qo'ymayman. Angladingmi?" U shundaq dedi-de, yuzini yostiqqa chaplab yig'ilib etdi. Samiya singlisini yelkasidan quchoqlab o'ziga qaratdi va beshini singlisining beshi yiniga qo'yib yotdi. Yuzini singlisining ko'z yoshlaridan ho'l bo'lib ketgan yuziga yiqib, azoblangan holda: "Naval, men sendan andish qilaman. Oilamizni, dadamni, muhitni o'ylayman. O'ylab boqmamsa, biz qanday qilamiz endi?" dedi. Naval hadisini quchoqladi-da, un silib yig'lab ketdi. Samiya Navalni xuddi bovoqlarni pəpilagandek pəpilab: "Agar biri sana dada lozimmi yoki Ibrohim desa, sen nima deysan?" dedi jiddiy talaffuzda. Naval javob bermasdan Samiyaning qo'ynida tugilib, teximo esa deb yig'lab ketdi. Samiya uni pəpiladi, mulg'ayimlik bilan bezladi. "Bo'ldi Naval, bo'ldi. Obdan singlim, yig'lama. Dadam anglab qoladi." Bu kecha bütün oiladagilar tuzuk uxlamadi. Ba'zilar faqatla ko'z yummadi. Ba'zilar chala-bula uxlagandek bo'ldi. Tong otdi. Bovay atdiganda Ibrohim bilan ko'rishmayla ishqa mangdi. U g'amkin, bechora qiyofatda bo'lib, bir kechada 10 necha yosh qerib ketgandek ko'rinadi. Muhit maktabga mang'ucha Ibrohim uningga murojaat qildi. "Muhit, esingda bo'lsin. Fahmini ko'rsang, tezdan qaytib kelib, meni xotirjam qil. Darsning tugishini kutma." Muhit xo'shyoqmagan holda beshini lingshitib qo'ydi. Uning ko'zoynak taqagan ko'zlaridan tengarqash chiqib turadi. "Bo'ladi", dedi u oxirida. Uning qo'llari titrab, mag'zining go'shlari, burun to'shiklari lipildab turadi. Shu topda u xuddi turmaga ketayotgandek ig'ir qadam tashlab chiqib ketdi. Uydagi hayot tunigungiga o'xshash davom qildi. Naval kirib Ibrohimni yuz yuyib olishga da'vat qildi va uningga nihoyatda samimiylik bilan qaradi. Ibrohim Navalga qaradi, lekin xudiksinib go'yo jinoyatchidek ziyonkashlikka uchirg'uchining chiroyiga qarasa bo'lmaydigandek darhol yerga qarab oldi. Ondan yuyinish uyiga kirib ketdi. U yerdan chiqqanda uningga ya Mo'may, ya Samiya uchirmadi. Ular mendan qasdan qechib yuriydi, shunga salomlashishqimi chiqmadi deb o'yladi Ibrohim. Herhalde undaqmi emasdi. Lekin Ibrohim, men bu oilani bek osal ahvolga tushirib qo'ydim deb o'ylab, bu oiladagilar o'zini ko'rinishda hurmat qilsa-mu, amaliyotda o'zlarini qochirishga boshlaganligiga ishondi. Naval naştılık qo'yilgan patnusni ko'tirib kirib keldi. Uning tunugungidek Ibrohimni tamoqxonaga taklif qilmaganidan qaraganda, bular uni mushu uydan chiqarmaslikni, bu oiladan chiqib ketguncha mashada g'izolantirish va uxlashini qaror qilgan o'xshaydi. Ibrohim ichida kulib qo'ydi. Ularning bu ishlarini tushunishga bo'ladi-da. Naval chiqib ketgusi kelmagandek uni buni qilib yurdi. Ammo ko'zlari uni har zamon qo'g'daydigandek, butun dunyoning ziyonkashligidan saqlab qolmoqchi bo'lgandek Ibrohimga tikilgan edi. U Ibrohimning nimani o'ylayotganligini bilmasa-mu, Ibrohimni qo'g'daydi. Uning mundaq azoblanishini, o'z-o'zini qiynashini xolamaydi. Ibrohim gap qilmadi. Uningga qarabmi qo'ymadi. Naval putining uchida dastlab chiqib ketdi. Uning har bir qadam ilishi xuddi biror bahona tepib, uning yanida qolmoqchi bo'lgandek nihoyatda asta edi. Ibrohim tamoqni ozroqla yeb, g'iqqida bo'ldi. O'zini tilsimatliq dunyoga kirib qolgandek his qiladi. U o'y xayolini bir yerga yig'ib, keyingi ishlarni hamda qanday kechish kerakligini, o'zini deb ig'ir ahvolga tushib qolgan bu oiladagilarning ishlarini o'ylab beqishga
Abdulhamdi va u qilmoqchi bo'lgan ishlarni faraz qilib beqishga tirishdi. Ammo mumkin bo'lmadi. Uning xiyoli chechilgan edi. U har qancha qilibmi chechilgan fikrini yig'olmadi. Uning xiyoliga o'zining o'tmishi, hozirgi ahvoli va kelgusilar keladi. Agar ilgari u turmini, bunda qechishlarni, dorini va hozirgi bu mushaqqatlarni o'ylab yetgan bo'lsa, Abdurahim Pashani o'ltiratdimi? İbrahim turmaga kirishdan burun turmini xiyoliga keltirib boqmagan edi. Sirtmoq bo'yniga selinish oldidala dar degan narsani bildi. U chaqlarda uning ko'ziga ko'ringani faqat siyosiy soqchi bo'lg'ashqa, u soqchilarning o'y fikri va ishlatadigan vositalarini tadqiq qilgan. Ammo ularning keynida turma, darning borligini o'ylamagan. Bu balki uning soqchilarni yengalishligi sirdir. Chunki uningga soqchilar kuch jihatda o'zidan ancha farqlanib ketmaydigandek. Hukumatmi o'zi bilan tangdak, hatto o'zi hukumatdan sal kuchlikdek bilingashga, hukumat bilan ilishishda faqat zerak bo'lsalar bo'ldi. Bu xuddi shaxmat o'ynaganda har ikki tarafda raqobatchisi bilmaydigan qoral yo'q bo'lganiga o'xshash ish. Hukumatda turma, tutqun lageri va dar yo'q. Ammo menda bo'lsa zeraklik va bir tapanchi bor deb o'ylagan edi. Bu balki uning boshqa yoshlardan, masalan, muhitdan farqlanadigan yeri bo'lsa kerak. Muhitmi vatanparvarlikda uningdan qilishmaydi. Ammo muhitning ko'ziga doim turma, dar ko'rinib turadi. Shunga u vatanparvarlik faoliyatlariga passiv pozitsiya tutib, shu orqali o'zini turma va dardan qochirdi. Ammo İbrahimning nazarida turma va dar deganlar bo'lmag'ashqa, ulardan o'zini qochirmasdan aktiv holda vatanparvarlik maydonida turdi. Agar u turma bilan darni ko'raligan, ko'zda tutgan bo'lsa, balki o'zini qochirib, passiv pozitsiya tutishi mumkin edi. Yo'q, bu gap to'g'ri bo'lmadi. Muhit turma va dardan qo'rqqan, o'zini qo'rqinchaqli qapsiga solab qo'ygan. Qo'rqinchaqlik uni nobud qilgan. Ammo İbrahim bu qo'rqinchdan xoli. U har xil turma va dar vahimasidan qutulgan. U turma va darning o'z istiqbolini nobud qilib etishdan qo'rqmaydi. Shunga istiqboli ustida o'ylanib yurmaydi. U ministr, parlament a'zosi, millioner bo'lishni orzu qilmagan. Shundaqla o'zining gadoy, mahbus va darga esilg'uchi bo'lib qolishini o'ylamagan. Mana shunda qo'rqinchdan, o'zining kelgusiga bo'lgan tashvishdan qutulishlar uningga kuch-quvvat bergan. Uni harakat qilishga rag'batlantirgan. Ammo u bugun, hozirmi bu oilada o'zini hammadan kuchli his qilmadi. Men erkin qahramon debmi o'ylamadi. Faqat o'zini men bir qochqin degan tuyg'udan qutuldirmoqchi. Erkin, xo'shal, xushxuy his qilmoqchi bo'ldi. To'g'ri, u kulishni xohlaydi. İbrahim g'amkinlik bilan kulimsiradi. O'zining 1 yildan buyon kulmaganligi esiga tushdi. Qo'lga ilingandan beri u chin ko'nglidan kulib boqmagan. Turmidagi chig'ida turmidoshlarining ko'ngli uchun bir necha qatam yolg'ondan bo'lsa-mu kulgan edi. Ammo bu oilada u yolg'ondanmi kulmadi. Naval qachilarni yig'ishtirg'ili kirganda İbrahim yanala cho'nqur xiyolga petib o'ltiratdi. U navalning oyoq tevishini angladi, ammo beshini ko'tarmadi. Balki u bu oyoq tevishini Gundupayning oyoq tevishiga o'xshatgandi. U turmadagi chig'ida kirgan Gundupayga zodila beshini ko'tarib qaramaydi. Naval arsalda bo'lgan holda İbrahimga birdan qarab turdi-da, patnusni oldi. Gap so'z qilmasdan chiqib ketmoqchi bo'ldi-yu, yana burilib İbrahim efendi, sizni birər iş bearam qılvatamdı, dedi. İbrahim perişan halda cevap verdi. Yo'qsa, hiç iş bolğunu yo'q. Naval xuddi İbrahimning chiroyidan bilinib turgan azobni bir yo'lila yo'qotmoqchi bo'lgandek uningga yaqinlik nazar bilan baqdi va sizga biror narsa lozimmi deb so'radi. Menga kulki lozim, dedi İbrahim xuddi zanglik qilayotgandek. Navalning qo'lidagi patnus silkinib ketdi-da, uningdagi chinilar xuddi qechib ketayotgan mushukning bo'yniga esib qo'yilgan kichik qo'ng'iroqlardek jiringlab to'xtamadi. U İbrahimning azob chekayotganligini sezdi. Bu azob Navalga ta'sir qilib, uning yuragini ezdi.
Әтә rasa күліп алысыз İbrahim, dedi Naval tunji qatim tartınmayla onun ismini atap. Bununğa İbrahim diqqat qildi. Buni sezib Navalning yuzi höppida qizardi. Qo'lidagi patnos silkinib, qochla yana jiringishib ketdi. İbrahim hodiqib nima qilishni bilmay qoldi. Keyin o'zining Navalga ojiz ko'rinib qolganligiga bahona ko'rsatib, "Men baya o'zimning 1 yildan beri kulmaganligimni o'ylab, bir kulib baqay degan edim", dedi. Naval kulib etdi. U birer amal qilib İbrahimni kuldirmoqchi bo'lib, tartingan holda so'radi. "Birer latifa aytib beraymi-ya?" İbrahimning og'zi yo'g'on ichildi. Naval latifa aytmasdanla qaqaqlab kulgisi kelib ketdi. "Undaq bo'lsa-ku ajoyib yaxshi bo'ladi", dedi u. Naval buloqdek ko'zlarini pildirlatib, birdan o'ylandi-da, uyalgan holda kulimsirdi. Chataq bo'ldi. "Birmo yodimga kelmayotidi." Naval burildi-da eshikka qarab mangdi. Eshik tubiga borganda beshini qayirib, uyatchanlik bilan kulib, "Birer latifa yodimga kelsila, kirib aytib beray", dedi. İbrahimning chiroyidagi tabassum yo'qoldi. Naval İbrahimga "O'zingizga ichingiz og'risin" degandek iltijo bilan birdan qarab turib, ko'ngli g'ash holda chiqib ketdi. İbrahim yana yolg'iz qoldi. Uning endi boshqa ishlar to'g'riliq o'ylanishga rəvəti qalmadı. Onun gizit jurnal o'quvchisimi kelmadi. Bekorchilikmi uni azoblayotdi. Oxir u tashqari eshikning ochilganligini, orqadan Muhitning oyoq tevishini angladi. Muhit hujraga g'uduqqan holda kirdi-da, İbrahim bilan qo'l ilishmay, bosh langishtish bilanla ko'rishdi. İbrahim savol nazarida uningga qarab, taqatsizlik bilan so'radi. "Qandaq? Ahvol yaxshimi?" Muhit kitoblarini ustalga tashlab, "Hech bir natija yo'q", dedi. İbrahim o'rnidan sakrab turib ketdi. Ovozimi vaqirgandek chiqdi. "Qandaqsiga natija bo'lmaydi?" Muhit uning so'zini bo'lib etdi va yig'ilgudek bo'lib, "Men Fahmi Abdul Azizni uchirtolmadim, izlabmi topolmadim. Boshqalardan surishtirib, uning qo'lga ilinganligini uqdim. Uni tutib ketibdi", dedi. İbrahimning ko'zlari chaqchib ketdi. U o'zini har qancha qilibmi tutib olmadi. "U qandoq tutilibdi? Qachon?" so'radi u. "Tunigun tong saharda. Ular uni sizning turmadan qechishingizga yordamlashgan deb tutib olibdi", deb javob berdi Muhit karvatda beshini changallab o'ltirib. İbrahim gap qilmadi. U zo'rg'a o'zini besib olib, zehnini yig'ib o'ylanishga boshladi. Muhit beshini ko'tarib so'radi. "Endi qandoq qilamiz?" "Boshqadan o'ylanish kerak", dedi İbrahim eg'ir besiqlik bilan uningga qarab. Muhit o'ylanishdan umid uzgandek talaffuzda. "Tezroq o'ylashimiz kerak. Vaqt qiz. Hozir mamlakatning hamma yerini yana qattiq parokandichilik qopladi. Saqchilar hamma yerda timisqilab yuriydi. Anglasam ular 50 odamni qo'lga olibdi", dedi. "Muhimi biz obdan o'ylanib bilishimiz kerak", dedi İbrahim pisand qilmagandek. U Muhitnimi o'zi bilan tang boshqa tursin degandek biz degan so'zni maqsadlik holda alayda urg'ida aytdi. Ondan uyoq bu yoqqa mengishga boshladi. Muhit tashvishlangan holda İbrahimga qarab qo'yatdi. Uning qarashlariga ich og'ritish, qo'rqinch, o'chmanlik va yelinish aralashib ketgan edi. 5-bob tugadi.